Assalomu alaykum. Tasvirda ko'rib hayron bo'lib turgan bo'lishingiz mumkin. Bir hikmat bor hadisnoma o'git, badanning quvvati taom bilan, ruhning quvvati kalom bilan deydi. Mana Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabining direktoridan tortib mana barcha o'qituvchilar hammasi erkak o'qituvchilar jamiljon bo'lib turishibdi iftorlik. Bir necha soniyadan keyin xudo xolasa og'iz ochiladi. Shuning uchun iftor oldidan bir isqorda bo'lsa degan bir fikr tug'ildi. Chunki mana roza-i Ramazonda Qur'on nozil bo'lgan oyda aytiladigan istak ham qilingan amallar, ibodatlar ham ma'rifat hammasi o'z joyiga yetib boradi. Ana shu ma'noda birinchi Jamoliddin davra ahlini bitta tanishtirsangiz. Marhamat. Xo'p, bugungi Abdulla Qodiriy ijod maktabini haqiqiy shinavanda erkaklari o'z hisobidan iftor bazmini o'tkazishyapti. Bu bazmni boshida maktabimiz rahbari Baxtiyor aka Bekov boshchiligida shu jarayonlar tashkil qilinyapti. Buyurasiz, Sayid Akbarxon monitoring guruh rahbari, Dilmurod akamiz bu kishi choyxona boshlig'i. Kim bu kishi? Bizda hozir shogirdlardan ham biri sifatida Abduohiddan keyin shu tez gapirmaslikni onda sonda shunaqa qilib birinchisi tez va bitta gapni ikki marta gapirmaslik bo'yicha master klassni Abduohiddaga hamda Rahimboy Jumaniyozga olib kelyapti. Keyin yana bitta savol ham berdilar. Siz hamma ishni shunday qilasizmi degan gap ham bo'ldi. Yo'q, bu kishi faqat gapda. Shu bu yerda esa Abduohid akamiz, ona tili deb o'qituvchisi. Bizning faxriy ustozlarimizdan sizni tanishtirish hojati yo'q. Bu kishi Rahimboy Jumaniyozov. Bugun yangi kitoblari chiqdi. Bu kishi Bobur akamiz juda ko'p joylarda birrovchi bo'lib ishlaydi-da. Bizada ham birrovchi. Tohirjon aka bizani o'sha maslahatgo'y yoshi katta ustozlarimizdan Ulug'bekjon kimyo fanlari o'qituvchisi, bugungi shashlikni go'shi nazoratchisi shu kishi. Mirzabek, bu kishi shu Qorako'l litseydan o'qib, bu yerda kelib tajriba almashib, bizga ko'p aqlli maslahat o'rgatadigan kishilar bittasi kishi bo'ladi. Tasvirga muhrlayotgan Mirzohid akamiz bizani mana shu maktabimizni qayerga oqib ketadi, qayerga oqmaydi, shu joylarni to'g'rilaydigan kishi kishi bo'ladi. U yerda mehr bilan ishlayotgan Jamshid aka yo'ldosh, maktabning yuragi. Mana shu shashlik jarayonlarini tashkil qilib bosh qosh bo'lib turgan tashabbuskor g'oya mualliflari shu kishi bo'ladi. Yonlari shogirdi Ulug'bekjon. Va shu kamera qarshisida maktabimizni matbuot xizmati rahbari, psixolog Shojaxon Falonchiyev. Rahmatjon. Rahmat, juda ajoyib. Endi mana hali bir yarim soatcha vaqt bor og'iz ochishga. Shundan foydalanib mana bir toza havoda ko'chada turib ham suhbatlashaylik degan ma'noda bir jam bo'ldik. Chunki bizning yo'limiz suhbat yo'lidir. Bahouddin Naqshbandiyda Abdulxoliq G'ijduvoniy ta'limotdan keladi. Suhbatda ko'p narsa ochiladi. Shuning uchun mana shu jarayonda birga bo'lib ahillik bilan taom boshida turishni ham o'zining hikmati bor. Shuning uchun endi bugun har birimiz mana yana bir yigit keldilar, Behzod degan, uni tanishtirib. Bu kishi endi uzoq davom etadi tanishtirishimiz bizni. Behzodjon familiyalari Halilov. Maktabimizni chaqiriqqacha yoshlarni tayyorlash bo'yicha direktor o'rinbosari va juda ko'p yugur-yugurlarga bosh va ularga qo'yiladigan qoshki shu sababchi. Bu kishi uyda ham kasim shunda o'xlaydi. Shunday odatlari bor. Galstan taqmidligini? Yo'q, yo'q. Kasi taqmaydish, kasi shunda o'qilaydi. Rahmat. Bo'lmasa, endi davra avvalida bitta rahbar ikki og'iz gapirib, mana bugungi jamiljon bo'lishimizning sababi, izhorlar bilan Baxtiyorjon sizdan boshlasak. Rahmat. Ko'rsatmay qo'yasiz? Ha, yo'q, chiroyli bo'ladi. Ha. Jamoani bu yig'ilishi bu yaxshi. Urf odatlardan biri jamoa baribir o'zi jipslashishi bu har tomonlama o'sha bir-birini tushunishga bog'liq bu ayniqsa ustozlar jamoasi mana ro'zador bo'ladimi yoki og'iz ochiq iftordan keyin bo'ladimi baribir shu maktabni yo'nalishi to'g'risida gaplashadi ta'limimiz qanaqa bo'lishi to'g'risida gaplashadi nima qilsak shu ta'limimiz yaxshi bo'lishi to'g'risida gaplashadi. Shuning uchun bu Ramazon oyida hammamiz shu duoda bo'ldik. O'zbekistonimizda shu ta'lim tizimimiz yana ham yaxshi bo'lib ketursin. Ishlarimiz yaxshi bo'lib, kelajakda farzandlarimizda o'sha oldin xuddi oldin chiqqan o'sha oldin Ibn Sino,
Beruniy, Al-Xorazmiyga o'xshaganlar mana endi chiqish uchun mana sharoitlar yaratib berildi. Bekordan bekorga 3-chi renessansni yirmaydi. Ana shu renessans davr haqiqatdan ham ro'yobga chiqsa va o'quvchilarimiz ham o'sha kelajakda olimi, ulamo, fuzolo bo'lib yetishsin. Xuddi Rahmov akamga o'xshagan notiq insonlar ko'paysa, O'zbekistonda nuqul bitta bandi yuradi o'zlari, shu ko'paysa mana. Yo'im ko'payib ketsin. Ko'payib ketsin. Bitta bandi bor. Bittalardan biri bor. Rahmat, rahmat. Baxtiyorjon, o'rinli aytdingiz, bizni faqat hali taom birlashtirmaydi, bu yerda ma'rifat birlashtiradi. Shuning uchun ham ma'rifatda birlashtiruvchilik, moddiy manfaatda ayiruvchilik kuchi bor. Biz doim birgamiz. Boburjonga ishora qilib birrovchilar deb qo'ydilar. San'atkorlarga ko'pincha birrov deyiladi-yu. Aslida ular birrov keladi, darrov ketadi. Biz birrov kelgan bilan darrov ketmaymiz. O'zim har joyda meni ko'nglim sandadur. Saqla ishqing toki jonim tandadur deb muhimi murabba murabbo deyman. Murabbasini shunaqa aytgan. Birrovchilik yomon chiqdi lekin. Shuning uchun bularga aytilgani menga ham tegib ketgandan keyin shunga javob qaytarmasam bo'lmadi. Rahmat. Rahmat. Ular bor-da, bu shuda aytib qo'la erkalayotgan paytda. 6 soat dars bo'lsa, orada akna olib qolsa, hamma darsni ag'darib, o'zinikni 6 soat, 4 soat chiqarib keladi-da. Bu yerda kimyomi, biologiya ham, adabiyot ham surib tashlanadi-da. Bu kishiga chorshanbaga alohida o'sha kuni yorqin o'yba zamir bo'lib tayyor turadi, qaramni olib. Kimning ko'chasidan ketdi? Eng qizig'i hali sabohatmi dar geografiyada kecha kelganda siz ikkinchi paraga kirar ekansiz biz o'tgan hafta ham shunaqa bo'lib qoldi. Yo, har gal bunaqa bo'lmaydi dedim. Birga o'zingizni o'rningizda o'tiring dedim. Shuning uchun chorshanba shuncha rastani o'ynab turishga mo'ljallangan. Hech kim o'rganib qoldi. Haftaning o'rtasida o'ynasin-da o'ynagandan keyin. Rahmat. Endi Boburjon Jahon tillari universitetlari u yoqdan bizning nafasi bor va buni ustiga siz bilan bizga Xalqaro Islom akademiyasida imom xatiblarga ham dars berishimizga to'g'ri kelib qoladi onda-sonda. Shuning uchun endi siz ham dilingiz qolaringizni eshitib, sekin suhbat davom etaveradi. Albatta, albatta. Rahmat. Rahmat aka, chiroyli tilaklar bo'lyapti. Haqiqatan ajoyib atmosfera. Bu atmosferani tashkil qilishlik uchun albatta men Abdulla Qodiriy ijod maktabini ma'muriyatiga alohida minnatdorchilik bildiraman Baxtiyor aka boshchiligidagi. Albatta bu kollektivga ko'z tegmasin, Rahmat aka. Bizda Xudo xolasa namuna qilib ko'rsatadigan bir ijod maktablaridan bittasi. Har bir ustozimizni o'rni bor. O'rni bor. Men juda ham xursandman shunday bir jamoa bilan birgalikda ishlayotganligimdan. Bu maktabimizda har bir pedagogini kelgusi ishlarida muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Allohim shu kelgusi yillarda ham bizlarni birgalikda mana shunday Ramazon oylarida yana jips bo'lib iftoringlarni birgalikda o'tkazishga nasib aylasin. Har bir kishini oilasiga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Endi bu yerda har bir ustoz gapirsam, xabar har birlarining o'zlarining o'rinlari bor. Alohida, lekin alohida minnatdorman shunday bir jamoaliddan ustoz bilan Rahmat aka sizlar bilan bir jamoada ishlayotganligimdan, Baxtiyor aka boshliklarida, har bir kollektivdagi jamoadoshlarda o'zining o'rnini borligini hisobda kelgusi ishlarga muvaffaqiyat tilab qolaman. Jahon tillaridan addushi albatta chin dildan sado kelgusi yillarda ham bardavom bo'lsin deb ishlashga rahmat ustoz. Sal balandroq aytganingizda g'alati bo'ldi-da, harbiylashtirgan qo'riqlash boshqarmasida kelyapti-da, har birining o'zining o'rni bor desa ishga oldiga ketmasin deb. Rahmat. Yaxshi, rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Endi o'ng qo'lda albatta masalan shunozlik alibbosi birgalikda shu kelgan paytda o'quvchilarning qiziqishlarini ko'rib, bu guruh bo'lmaydi, erta oxirida nima qilmoqchiman, konkurs haligi anavi o'yinimiz bo'yicha ko'rdingiz siz shu qani qaysi biri yutib chiqadigan, tez o'qish, tez to'g'ri yozish, shu qoidalarni qilamiz deb u sinfga kiramizda, narigi guruh zo'r sizlardan, sizlar hech narsani bilmaysizlar deb bunisiga kirib, ey narigi guruh deb bilasanmi, u hali nima aytilardida, bizni ilmiy rahbar aytganda shu haligi solishtirib u bu qilib aytsang bir ta'sir kuchi oshadi deganda, lekin u o'zini hayoti bilan bog'lagan. Bir kun dissertatsiyani ko'tarib borsam, dissertatsiyani chetga qo'y dedi. Men sen dissertatsiyani kim olib kelma, o'zing kel deb aytdim dedim. Men keldim, xo'p. Senga bir savolim bor. Qani hayoting zo'rmisan yo ilmda zo'rmisan dedim. 60 yoshdan keyin xotin ikkita bo'lishi kerak ekan desa, domla uzr dedim. 60 gacha bo'lsin xotin ikkita bo'lsa, 60 dan keyin xotinning ikkita bo'lishi nima qiziq bor san? Hayotda zo'r emasan, nur ekansan dedi. Ilmda zo'rsandir, lekin bunda nursan dedi. Nimaga dedi? Mana mendan qiyos dedi.
ikkita xotining bo'lsa, birinchi xotiningga borib aytasan, "Hey, men Nariya xotinning uyiga ketdim" deysan. Unga borib, "Hey, men Nariya xotinning uyiga ketdim" deysan-da, o'zing tinchgina borib onaginangda uxlaysan degani. Shuning uchun haligi uy zikrini buzun desa, ular astoydil intiladi-da. Shunga o'xshab turib, mana endi harakatlarimiz yomon emas, samarasi mana xudo xolasa may oyida ma'lum bo'ladi. Ularni bir konkursini o'tkazamiz. Bu konkurs boshqacha konkurs. Arab yozuvi bilan bog'liq bo'lgan konkurs. Qanday yozilishi, to'g'ri o'qilishi, mana shu narsalarni qilamiz. Shuning uchun endi siz ham jiddiy kuzatibsiz ko'p narsalarni. Shuning uchun o'zingizdan bir ikki og'iz. Yo, men hayron bo'ldim. Ikki xotinlik masalasi bu kishining nima daxli bor? Yo'q. Ha, endi yashirganlar bormi? Bo'lmasa bo'lsin degan niyatda. Rahmat, Rahmon aka. Odamda qadri oshadi shuni. Rahmat sizga. Ajoyib, mana Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabida ajoyib kecha, ajoyib kun bo'layapti. Albatta xursandman. Tashkilotchilarga, Baxtiyor aka, tashkilotchilar barcha-barchasiga rahmat aytaman. To'g'risi, bugun endi metodik kim bo'lgani uchun ba'zi ishlar borligi uchun vaqtida kela olmadik. Ozgina kechga uzr so'raymiz. Mana shu mehnatlariga rozi bo'lsin. Ajoyib Ramazon oyida turibmiz. Duolarimiz, qilayotgan taot ibodatlarimiz Alloh dargohida qabul bo'lsin hammamizniki. Nasib bo'lsa aka-uka bo'lib, bitta jips bo'lib, ahl bo'lib, bir-birlarining holidan, bir-birining nima deydi, ilmidan bir-biriga yordam berib, to'g'risi ko'p narsa o'rgandim bu jamoaga kelib. Shu jamoagacha men ko'p jamoalarda faoliyat ko'rsatganman. Albatta, bu yerdagi bir-biriga ahillikni ko'rib men istardim. Qani edi meni ham shunaqa jamoam bo'lsa, mana nodavlat ta'limda ishlaganda siz birovchilarga gapirdilaringiz, borardikda darsni o'tardik, qaytardik. Bir salom berardikda xayrlashib qaytardik. Bu qanaqa xarakteri qanaqa yoki qanday muammolari bor, bir-birimizni qiziqmasdik-da. Men juda xursand bo'ldim. Mana shu yoshga yetib, to'g'risi xursandman. Barchalarimizda ishlarimizda omad, oilaviy tinchlik, xotirjamlik nasib bo'lsa, ilmiy ijodiy faoliyatimizda xudo xolasa Alloh o'zi yaxshi barakotlar bersin. Yuzaga chiqib mana yoshlarimizni yaxshi tarbiyalab, xudo xolasa respublikamiz qolaversa butun yer yuzida bir ilm sohasida, madaniyat sohasida yetuk insonlarni tarbiyalashda sababchi ekanmiz. Shular nasib bo'lsa kelajagi buyuk bo'lsin. Shu respublikamiz hukumati nima qilayotgan hamma ishonchlarni oqlab, nasib bo'lsa bolalarimiz yaxshi insonlar bo'lib va jamoamizga ham ko'z tegmasin, bir-birimizni ahilligimiz, jihsligimiz doim yanada mustahkam bo'lsin. Mana texnik xodimlar bo'ladi, pedagog xodimlar bo'ladi, bir-biri bilan ahilligini tilayman. Rahmat. Juda chiroyli. Qarsaklar ham bo'ldi. Tohir aka, yoshingiz ulug'da, endi hozir kiramiz, to'g'ri. Men hozir aytmoqchimanki, do'st yuzingga qarab turadi, dushman oyog'ingga qaraydi degan gap bor. Bilmadim uniyu, lekin kimni birrov, kimni doim ekanligini bilish uchun oyog'iga qarash kerak. Chunki mana bizlarniki tufli o'zgarmaydi, keladi, ketadi. Endi birovlarning oyog'iga qarang-da mana. Ishxonada o'tiradiganda boshqa nima qilib o'tiradi mana. Oyoq haqida gap ketdi. Nimaga? Endi bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ikki og'iz gapiravering. Oyoqda aytmasanglar gapirmayman. Yaxshi. Tohir aka, bir duo qiling, mana ko'chada keling endi. Yaxshi uy ichkada alohida. Bu video uchun-da. Bitta, bitta niyat bildiring. Qani? Men ushlab turaman, ha. Qani? Ilohimiy. Allohumma salli ala sayidina Muhammad va alihi ashabiki ajmain. Allohim hammamizni qatorimizdan xato qilmay, kelasi yil, kelasi kunlarga, roza Ramazon oylarida yana shunaqa o'tirishlarni ko'p bo'lishini, iftorlikda birgalikda hammamizni oila a'zolarimiz bilan birgalikda o'tirishni nasib muvaffaq qilsin. Allohim bunaqa roza Ramazon oylarini hammamizga ko'p-ko'p berib, Allohim qadr kechalarida ham Allohim o'zini roziligini topadigan, payg'ambarimizni shafoatlarga nasibdor bo'ladigan, oxiratda Allohning husni jamolini ko'rishi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Havzi Kavsar suvlarini qo'llaridan ichishi hammamizga nasib muvaffaq qilsin. Allohim tilaklarimizni dillarimizdan chiqqani, chiqmaganini Allohim o'zing bilguvchi, sezguvchisan, hammasini ijobat qilib o'zing amalga oshirgan. Allohumma anna zikrika va shukrika husni bo'l solihin qodir robbana atina fid dunya hasana fil ahsana qin azobanna. Allohu akbar. Allohu akbar. Duo aytishga mohir omon bo'lsin og'am Tohir deymiz, ichkari kiramiz. Sog' bo'linglar. Qani ketdi, yuringlar.